yana yana seni diye İşk şarabın içti bu yürek Mana yana nima qilay Huzurnidan ko'chdi bu yurak Ishonaver senden o'zga Hammasidan kechdi bu yurak Bu degani unga faqat Va tobat birgina sen keraksan sen kerak Menga oy kerakmas Yulduzlar kerakmas Ertaga ham emas Seni bugun ko'rmasam bo'lmas Sensiz kun kun emas Hurmatli azizlar, biz Turkman qishloq Turkmanobod ko'chasi 1-uyiga tashrif buyurganmiz. Farangiz opamni 37 yoshlari tavallud kunidan tabriklash uchun. Bu yerda birinchi galda turmush o'rtoqlari Umid akam, qaynonalari, ya'ni onajonlari Matluba opa bilan, qayna opalari Nilufar opam, Nigora opam, farzandlari Mehroj, Sevinch, Jonibeklar nomidan, ayajonlari, dadajonlari Mahbuba opam, Shavkat akam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrbaland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz albatta, men hurmat va ehtiromlar. Bugun kechamizning haqiqiy sababchisini, ya'ni mehribon ona, ajoyib turmush o'rtog'i bo'lgan Farangiz opamni davraga taklif qildim. Shu yerda bo'lsalar, bitta guldura sarsaklar sarasiga albatta rahmat. Farangiz opa tavallud ayyomlar muborak bo'lsa, 37 yoshlar sizga muborak bo'lsa, bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon, bir-biridan yaqinlaringiz, bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlar tayyorlab qo'ydilarki, birinchi galda siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalarni shaxsan Umid akam o'zidan taklif qilamiz. Marhamat, bitta guldura sifatsiyasi do'stlar bo'lsa. Guldastalarni mehribon qizingizdan marhamat ajoyib guldastalarni olib kelsangiz bo'ladi. Guldur o'zingizga rahmat. Jonibekjonlar nomidan siz uchun maxsus sovg'alar albatta. Marhamat, guldur sifatsiyasi albatta. Qarangiz opa, bir-biridan ajoyib sovg'alar sizga muborak bo'lsin bugun. Bir-biridan yaqinlaringiz siz uchun ajoyib bo'lgan sovg'a-salomlar tayyorlab qo'ydilarki, birinchi galda albatta turmush o'rtog'ingiz Umid akam nomidan, qolaversa qaynonangiz Matluba opamdan, qaynopalaringiz Nilufar opam, Nigora opamdan, farzandlaringiz Mehroj, Sevinch, Jonibeklar nomidan, qolaversa ayajoningiz, dadajoningiz nomlaridan, Mahbuba opamdan, Shavkat akamdan nomlaridan bir-biridan ajoyib sovg'alarni qabul qilib olasiz. Siz uchun galdagi ajoyib bo'lgan sovg'ani ajoyib bo'lgan tilla buyumlarni va qaynonangizni shu yerga taklif qilardim. Matluba opamlar, marhamat, keling, ajoyib bo'lgan tilla buyumlar aynan siz uchun. Undan asosan rahmat, rahmat, chegaralarda ajoyib bo'lgan tilla uzuklar, tilla sirg'alar sizga muborak bo'lsin, xatirang, sog'u salomat bo'ling. Ancha bo'ldiki,
Dostu tergeri kurdular, fazalarin gez koyan su mütekemler, dostu tergelendir ki, oylamız farıştası, sarıştası bölgen, bir hırp olmaz, heyecanımızda kursan kıramızda fazalarin gez mütekemler, dostu tergeri kurdular, ne bakılsak ki, namaz hava olsak ki, keyfiyatlarını kurtarsak, kumgörlerini kurtarsak, bizden kursan kursuna, ne bakın ki bizden heyecanımızda, keçeman kızlarıyız, oğlanızda arkadaşlar, bizden heyecanımız dünyadaki ilk mihriban ayol, bizden de mihriban heyecanımız, biz uchun tunlarni bedor o'tkazganlar. Albatta xonadonimizga tashrif buyursangiz, juda yaxshi ko'rishimizni, jonimizdan ortiq yaxshi ko'rishimizni juda qattiq hurmat qilishimiz albatta yetkazib qo'yasiz. Umid akamlar ham mana shu tong sahardan bo'lsa tayyorlandiki, qanaqa gullar olsam, ayolimni xursand qilsam, kayfiyatlarini ko'tarsam deb rosa harakat qildim. Albatta hali bu hammasi emas. Siz uchun ajoyib bo'lgan televizorlar bor. Albatta barcha yaqinlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Marhamat bitta guldiroq sensorlar bilan ajoyib bo'lgan televizorlarni qabul qilib olasiz. Marhamat shu Samsung kompaniyasi televizorlari aynan siz uchun. Rahmat mana shu joyga bo'lgan sovg'a ham aynan siz uchun. Bugungi barcha sovg'alar faqatgina sizning kayfiyatingizni ko'tarish uchun, ko'nglingizni ko'tarish uchun. Albatta hali bu hammasi emas. Kecha va Umid akamlar bilan gaplashgan ham Umid aka ertaga nima deb qo'yilsam, aytdilarki, men shoir emasman. Men chiroyli so'zlarni bilmasman. Lekin ayolimni juda hurmat qilaman, juda yaxshi ko'raman. Hayotimning mazmuni, fazlalarimni onajonisini juda qattiq hurmat qilaman. Mani nomimdan ajoyib bo'lgan dil izhorlar qilib qo'yasiz deganlar. Albatta mayli desangiz, Farangiz opa ajoyib bo'lgan dil izhor bor. Men sizga o'qib beraman. Umid akam nomlaridan oilangiz ustuni, ishongan tog'ingiz bo'lgan Umid akam nomlaridan qabul qilib olasiz. Siz kelib uyimiz mehrga to'ldi. Ayrilib, chekinib, visol baxt keldi. Shayton anday olmay bahrini tildi. Boringizga shukur, juftu halolim. Boringizga shukur, aziz ayolim. Bir umr indamay xizmat qildingiz. Qahirmas mehrga to'ldirib so'zni, ko'nglini oldingiz savobli yuzni. Boringizga shukur, juftu halolim. Boringizga shukur, aziz ayolim. Erkaklik baxtini hadya qildingiz. Taqdiri azaliga rozi bo'ldingiz. Oilam tinchligi deb hech tinmadingiz. Boringizga shukur, aziz ayolim. Boringizga shukur, juftu halolim deya mana shunday joy bo'lgan satrlarni albatta Umid akam nomlaridan qabul qilib olasiz. Qo'llar bosh bo'lsa guldiroq sifatlar bilan birgalikda yana bir xursandchiliklar, unutilmas narsalar muborak bo'lsin. Albatta Farangiz opa tug'ilgan kunda joy bo'lgan to'rtta nusxadagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak, nimadan kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan to'rtlarimiz ham bor. Albatta mazkur turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa, keyin bo'lsa yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yurasiz degan umiddaman. Albatta qolgan mehmonlar, mezbonlardan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz. Marhamat, birgalikda. Yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, quvonchli tadbirlar bo'lib bo'lsa, xoningiz opa o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yuring. Bayramlaringiz bo'lib bo'lsa, kirib kelayotgan 2022 yildan sizga muborak bo'lsin. Xudo xohlasa 21 yilda o'sha mana o'zlaringiz 22 yilda albatta o'sha sen kelajakda farzandlarni ko'pdan ko'p nabiralarni huzur xolotirib ko'rib yuring. Albatta mayli desangiz, xoningiz opa va hurmat va ehtirom bilan mikrofonni sizga beraman. Ayajonimizda xursand qilaylik deb o'ylagan bir-biridan mehribon farzandlaringizga qolaversa Umid akamga qaynona izga o'ylaymanki sizda ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa bajonidil sizdan eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Men bugun to'g'risi kutmagan edim. Eng zo'r surpriz men uchun bu gullar. O'zim yaxshi ko'rgan, sevgan gullar. Bejon sizga katta rahmat. Ayajon sizga ham katta rahmat. Dadasi sizga ham katta rahmat. Dadajon sizga ham katta rahmat. Hammalaringiz sog' bo'linglar. Voy, iloyim. Ha, deb. Iloyim.
Bollarim yuzga kirganda ham hamming yonimda bo'linglar. Mana. Rahmat hammalaringizga kelganlaringiz uchun. Rahmat. Rahmat bitta gulduroz qatsaylar bo'lsa, rahmat yaxshilik bo'lsin. O'zingizga hamroh bo'lishingiz albatta endi shunday chiroyli bayramonadan birga davom ettiraylik-ku. Marhamat yuragi e'tiborlarni davra markazga taklif etaylik-ku. Bayram bayramda bo'lish uchun ajoyib bo'lgan qo'shiq bilan davom ettiramiz. Marhamat hammamiz birgalikda. Rahmat farangiz opa, futbol tavallud tayyorlar 37 yoshlar ajoyib xursandchiliklar muborak bo'lsa, albatta endi shunday chiroyli bayramni namoyon davom ettiraylik. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Esdalik uchun sizlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix sahifalariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yangi navbat fotosessiya. Barchani fotosessiyaga taklif etamiz.